Aziz yurtdoshlar, bu ham bir ko'chmas mulkni tanishtiramiz. 2 xonali joy bo'ladi, 60 kvadratli bo'ladi, Urgan City'dan. Детский площадkalarimiz, mashina qo'yadigan parkovkalarimiz, hamma narsamiz bor. Так, bu yerda o'tiradi oyna. Letniy nayimiz ham tayyor. Joyimiz вообще zo'r, местоположение ham zo'r, oldilari nalar ham hamma narsasi zo'r. Birinchi qavatda bo'ladi, 60 kvadratli и podvalga ega, podval ham bor ekan. Yurtdoshlar, shu joyimizni sizlarga obzor qilib tanishtirib beramiz, jihozlari bilan bo'ladi. Podъезд qismimizda 4 xo'jalik bo'ladi ekan, ko'rib turganingizdek. Так, bismillahirrohmanirrohim deb kirsak, kirgandan keyin prixoshkamiz bo'ladi. Shunday bir G prixoshka bo'ladi. Eshikdan kirdik, to'g'rimizda hojatxona санузелi bo'ladi. Shuni ketaveramiz. G'alla to'shalangan jihozlari bilan deb aytildi. Bismillahirrohmanirrohim. Bu yerimizdan ko'rib turganingizdek hamma narsamiz tayyor. Kir mashinamiz ham bor ekan. Yurtdoshlar, xudo xolasa joyimiz sotuv ajoyib 60 kvadratli kanal. Birimizda spalnisi bo'ladi endi. Spalnimizdan ko'rib turganingizdek hamma narsamiz tayyor holda. 100% g'allar ham hamma narsa tayyor. Так, bu yonimizga kelaversak, bu yonimizda endi mehmonxonamiz bo'ladi. Ne o deydi? Konditsionerimiz ham bor ekan, artel konditsioner, hamma narsamiz tayyor. Joyimiz. Joyimizda gap yo'q ekan, lekin televizorlar hamma narsasi turibdi. Birinchi qavatda shu turgan narsalar hamma ishga shu yerda qoladi. Parda, sarda hamma narsa tayyor. To'g'ri kirib yashiladi. Bu yonimizga kelaversak, bu yonimiz endi ayollarimiz uchun oshxonasi bo'ladi. Oshxonada ko'pincha ayollarimiz yuradi. Shuna nalarimiz ham, filtrlarimiz ham, hamma narsamiz tayyor holda. Yurtdoshlar, joyimizning narxi ekranda yoziladi. Joyimiz sotuvda, срочный. Urgan City'dan so'rab yurgan do'stlarimiz bo'lsa, sirrasi tarqatamiz. Bellarimizda тёплый pollar ham bor ekan. Bellarimiz bilan и санузелimiz тёплый pol ekan. Narxi ekranda yoziladi. Like, подписаться so'rab qolamiz. Bemalol telefonlar, telefonlarni kutib qolamiz.